Assalomu alaykum aziz mijozlarimiz. Bugun Max Tuning'dagi Cobalt avtomobilimizni narxlari bilan obzor qilib berishlik harakat qilamiz. Primerni 1100-1200 dollar atrofida pul sarflangan bu navrotli uchun. Xo'p, qilingan ishlari. Malibu 2 original rul o'rnatib berganmiz. Polni komplektatsiyada ishlaydi. Cruise control, orqali pistoklari bilasiz ikkita bo'ladi. Dalni signal, o'rtada ham signal bor, bu yog'i tez monitorimizga polni podключение qilingan, podsvetkalari oq rangda. Undan keyin Malibu 2 bar original komplektatsiyasi va original elektronik ruchkali tormoz bilan birga o'rnatilgan. Tormoz vositasi tepa qismiga tortadi, pastki qismiga qo'yib yuboradi. Parkovkadan chiqarib, deylik neutralga qo'yib turib, gazni bitta bossangiz, ruchkali qo'yib yuboradi. Mana cruise indikatorining tepasi migat qotdi, qo'yib yuboradi. Bu esdan chiqqan holatlarda bemalol gaz bosib yurib ketaveradi, shuni tortilgan bo'lsa, kak Malibu sistemada ishlaydi. Muammosiz. Xo'p, bespravodniy zaryadka, ruchkali tormoz, primer richak hammasi komplektida bor. Uchtalik knopkasiga ko'rasizlar, sideni abagrefli ulamp ishlatilgan. O'rtada bagaj ochadi. Eng ko'plarda sideni abagref chiqmayapti, xabaringlar bor. Mana mashina biz o'zimiz koreyska abagref bilan o'rnatib, ulab ishlatib berganmiz. Yukur guvohi vositalar bu avtomobilimizda polni salon aquaprint qilingan, detallari xromirovni qilingan. Aquaprint uchun mana bunaqa chiroyli teksturada material aquaprintlarni tanlab, okamlik qilib berganmiz. Mana monitorimizdan ramkalari o'zingiz uchun sifatiga baho berasizlar. Xromirovni detallari ham juda ham sifatli holatda turibdi. Komplektda bilasizlar, polni salon oyna kulchatorlari ham aquaprint, xrom kalon konsetkasini aquaprint, detallar aquaprint i mana bu obshivkasini koja plus alikantara bilan kombinatsiya qilib mana shunaqa chiroyli qutiga berganmiz. Xo'p, rul barri etdik, aquaprint, xromni etdik, kojani etdik. Magicar Domina 906 original pult o'rnatilgan vatan start stoplar bilan biriga. Garantiyali vatan start stop bilasizlar, shu butun O'zbekistonda hamma bilsa kerak vatan start stop qachasi qanaqa yaxshiligini. Tez monitor CC3 4K64 o'rnatilgan. Oldi registratori bor, zadni kamerasi, mana full HD kamera. O'zini komplektatsiyasi tez kameralar rulni burganimizda palasalar uni buriladi. Muammosi ishlaydi. Oldi registratorlari ham tepada turibdi, o'rnatib qo'yganmiz. Kirib bemalol zapislarni ko'rsalar ham bo'ladi. Daje palasalarni ham aytib beradi o'zi. Chiqayotganda signal beradi palasadan chiqib ketsa, o'sha oldi kamerasini funksiyasidan bittasi bu ham. Xo'p, qilingan ishlarni inshaalloh qo'ldan kelgancha to'lig'icha obzor qilib berdik. Rul, bar, aquaprint, xrom, magicar, start stop, tablo tuning, sideni abagref va obshivkalarni ham anaqa akkuratni plitachka qilib berganmiz. Qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa, mana podsvetkalar oq rangda. Max tuningga murojaat qilib olasizlar. Bizni kuzatish davom etinglar, bizdan uzoqlashmanglar. E'tibor uchun rahmat. Narxlarini qo'ldan kelgancha primerni aytib o'tdik. 1100-1200 dollar atrofida pul ketgan. Ruli 170 dollar, bari ruchkali original bilan 500 dollar, 100 dollar aquaprint, 100 dollar xrom, magicarimiz 150 dollar, 60 dollar start stop, obshivkalarimiz ham kojinga qilib berishimiz, alkantara bilan birga 50 dollar qilib berganmiz, tablo tuning ham primerni 50 dollar, sideni abagreflarimiz 80 dollar atrofida. Qo'ldan kelgancha imkon qadar aniqroq narxlar haqida ma'lumot berdik. Max tuningdan uzoqlashmanglar.